Barchangizga assalomu alaykum, hurmatli React dasturchilari. Uzoq tanaffusdan keyin mana 25-chi darsni chiqarishga harakat qilyapmiz. Inshaalloh bugungi darsimiz ajoyib bo'ladi degan umiddaman. Demak, list group componenta UI darsini boshlaymiz. Bugungi darsimizga tayyorsiz degan umiddaman. Doimgidek qanunda boshladik. Doimgidek YouTube'ga kirgan holatda GoCodingGo deb poisk berib, oldingi kodni olishimiz kerak. Buning uchun mana men yozdim va qidiruv natijasida oxirgi darsimizga kirdim. React pagination using. Ya'ni Reactda paginatsiya yaratish. Bu oxirgi darsimiz. Demak, buni tagiga tushamiz va show more'ga o'tib, GitHub yo'lining ustiga boshlaymiz. Ya'ni bu 24-chi darsimizning finish kodi hisoblanadi, ya'ni oxirgi kodi. Bu yerga o'tamiz va o'sha kodni yuklab olamiz. Mana bu joyda e'tibor bering, 24-chi dars turgan bo'lish kerak va kodga bosgan holatda zip formatda yuklab olasiz. Endi biz 24-chi darsimizni VS Code ochib olishimiz kerak. Buning uchun kod tochka buyrug'ini bosgan yozgan holatda enterni bosib ochib olishimiz mumkin. Lekin men undan oldin yarim buyrug'idan foydalangan holatda barcha pakejlarni o'rnatib olaman va undan keyin kod buyrug'ini beraman. Bu buyruq bizda xuddi JavaScriptda bo'lgani kabi yarimni bajarib bo'lganingdan keyin kod tochka degan buyrug'ni bajar deganini bildiradi. Endi bularni yuklab olish ozgina vaqt talab qiladi, chunki bu internet bilan bog'liq jarayon hisoblanadi. Ozgina kutishingiz kerak. Dasturimizni VS Code'da ochib oldik. Endi buni start qilishimiz kerak. Buning uchun yarim start buyrug'idan foydalanamiz. Va bu ham birmuncha vaqt olishi mumkin. Hozir menda 3000-inchi port ishlatilyapti. O'shaning uchun mendan so'rayapti bu joyda. Yana boshqa portni ochishni xohlaysizmi deyapti. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, Y harfini bosing, bo'lmasa N harfini bosing deyapti. Men yes so'zini qisqartma shaklda Y harfini bosaman va mana bizda boshqatdan boshqa portni ochib beryapti. Mana dasturimizni ham ishga tushirib oldik. Bu bizda 24-chi darsning oxirgi natijasi. Esterizda bo'lsa bizda bu joyda pagination yaratgandik. Hozir bu pagination ko'rinmayapti. Buning sababi bizda state'da pet size degan o'zgaruvchi bor edi. Aynan o'sha o'zgaruvchi sababli bizda quyidagi joyda pagination chiqmayapti. Chunki bunda bitta page'da 10 tada bizda 10 ta element bo'ladigan bo'lsa, 10 tadan ortiq element chiqarilishi so'ralgan. O'shaning uchun biz pagination yo'qotib yuboramiz degan edim o'tgan darsda. Xo'p, endi bu joyda o'shani to'g'rilaymiz. Mana bizda page size 11 ta. O'shani 3 ta qilib qo'yaman, keling. Endi natijani ko'radigan bo'lsak, buni refresh beramiz. Va bizda pagination yaratilgan bo'lishi kerak. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bizda pagination yaratildi endi. 2 ni bosadigan bo'lsam, keyingi 3 ta element, 3 ni bosadigan bo'lsam, keyingi 3 tasi, 4 ni bosadigan bo'lsam, oxirda qolgan 1 ta element chiqdi. Va delete ni bosadigan bo'lsam, paginationlar soni 3 taga aylandi. Tushunali? Demak, biz bugungi darsimizda ushbu paginationimiz yoniga mana bu chap tomondagi list groupni qo'shamiz. Demak, bu yerda list groupda bizda qanday kategoriyalar bo'lsa, aynan o'shanga mos ravishda kategoriyalar chiqadi. Misol uchun ichimliklar bizda bor, to'g'rimi? Shirinliklar, shirinliklar degan kategoriya ham bor yoki taomlar. Taom degan kategoriya ham bor bizda. Va bizda barchasi deganda umumiy barcha elementlar chiqadi. Biz bu joyda, ya'ni bugungi darsimizda faqat buning UI ko'rinishini qilamiz. Ya'ni bu yerda bosgan payt aynan o'sha bosilgani ko'k rangga yonishi va quyidagi barmoqcha, ya'ni aynan mana shu ekanligini bildiradigan barmoqcha qo'yamiz shu joyga. Va keyingi darsimizda biz aynan mana shu yaratgan UI'mizning logikasini yaratamiz. Ya'ni bizda ichimlikni bosgan payti bizda ichimlik kategoriyasiga ega bo'lgan elementlar soni chiqadi bu joyda va aynan mana shu joyda faqat kategoriyada ichimliklar turadi. Va shunga mos ravishda ichimliklarda elementlar soni 3 tadan ortiq bo'lsa, shunga mos ravishda pagination yaratamiz. Keling endi kodimizni yozishni boshlaylik. Demak, bugungi darsimizni boshlashdan oldin sizlarga bugungi darsimizning asosiy 3 ta bo'lim haqida aytib o'taman. Bu bo'limlar, demak, list group komponentani yaratish, birinchi bo'lim. Ikkinchi bo'lim esa list group komponentiga ma'lumotlar jo'natish, buni propslar orqali qilamiz va active listni ko'rsatish. Aytib o'tganimdek, demak, bugungi darsimizda quyidagi UI'ni to'liq bitkazamiz. Tushunali? Demak, endi kod yozishni boshlasak bo'ladi. Demak, bu yerda o'ng tomonda bizda common degan folder bor edi. Esingizda bo'lsa, o'shanda endi bitta fayl yaratamiz. Bu faylimiz nomi list group bo'ladi. Kichkina harf bilan yozishga harakat qilinglar. Iloji boricha list group va buni class komponenti ko'rinishida yaratamiz. List group. React syntax yordamida buni tezda yaratib oldik.
demak list group komponentimiz yaratildi. Endi bu yerda shunchaki list group so'zini qaytarib qo'yaylik. Demak, buni oldin endi foods komponentimizda chaqiramiz. Buni quyidagi joyga chaqirib turaylik. Yoki kelinglar butunlay to'g'rilab ketamiz hammasini. Bizaga bu joyga xaridigan bo'lsanglar, 2 marta count tekshirilganda, ya'ni 0 ga tengmi yoki teng emasmi deb. Biz bu narsani bitta joyda qilib ketishimiz mumkin, ya'ni boshida biz ifni, ya'ni bu count nimada? Bizda foods dagi elementlar soni, nechta food bor ekanligi haqida. Shu joyga aytamiz, agar count 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bizaga to'g'ridan-to'g'ri p tagining ichida, ya'ni p tagining ichida bizda ma'lumotlar mavjud emas degan so'zni o'zini chiqazib ber deymiz. Agar unday bo'lmaydigan bo'lsa, ya'ni keyin pastga o'tadi. Unday bo'lmaydigan bo'lsa, bizda countda mahsulot mavjud. Ya'ni bu joyda count dinamik ravishda elementlar sonini olib ketadi. Buni mana bu joyda o'tkazsak bo'ladi endi. Buni to'liq p tagiga bizda SSda bo'lsa JSX ichiga quyidagicha qilib JavaScript kodini yozishimiz mumkin edi. Count ta mahsulot mavjud. Tushunarli? Demak, qolganini bu yoqdan olamiz. Demak, ma'lumotlarni to'liq olib bo'ldik. Endi bular bizga shart emas. Istarizda bo'lsa buni aytgan edim. Mana bu joyda mana bitta tekshirib ketishni o'zi bizga kifoya qiladi. Tushunarli? Demak, tagidagi kodlarni ham olib tashlayman. Tagidagi kodlarni olib tashladim to'liq. Buni ham olib tashlashim mumkin. Birdagi kodlarni to'liq tozalab yubordik mana ko'rgan bo'lsanglar. Endi hammasi joyida ishlaydi menimcha. Xo'p, demak bizda count tekshiramiz. Agar qiymat 0 bo'ladigan bo'lsa, return ko'rinishida birdaniga p tagida bizda ma'lumotlar mavjud emas degan ma'lumotni qaytaramiz. Agar bizda ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, funksiya davom etadi, ya'ni bu ifga tushmasdan funksiya davom etib bizda count nechta bo'ladigan bo'lsa, shuncha element bor deb aytadi va qolgan tablelarni chizib ko'rsatadi bu joyda. Tushunarlimi? Demak, tablelarni yopib qo'yishimiz mumkin va bu joyda pejinishini ham bor, pejinishini ham yopib qo'yishimiz mumkin. Xo'p, bu joyda kaos bor ekan. Aha. Menimcha shu joydagi kaos bittasi noto'g'ri qo'yilgan. Menimcha endi to'g'ri bo'ldi. Xo'p, natijamiz ko'radigan bo'lsak, menimcha ishlayotgan bo'lishi kerak. Tekshirib ko'ramiz. Mana bizda ishlayapti ekan. Keling, ma'lumotni o'chirib, umumiy test qilib ko'ramiz. Mana bu joyga qarab turing. Shu joyda endi bizda elementlar mavjud emas degan yozuv chiqishi kerak. Mana bizda ma'lumotlar mavjud emas degan yozuv chiqdi. Endi biz aytib o'tganimdek, list groupni bu joyga joylashtirish kerak. Buning uchun biz bootstrapda row va call degan asosiy bo'limlarni bilishimiz kerak. Mana bu joyda endi buni divga o'raymiz. Esterizda bo'lsa, hozir bu fragmentda turgan edi. Buni darsimizda o'tib bergan edim. Bemalol ko'rishingiz mumkin. JSX da fragment degan mavzuimiz bor edi, adashmasam. Keyin class name beramiz bunga. Class name bu joyga call berilishi kerak. Undan oldin biz barchasini o'rab, bunga div beramiz. Kechirasizlar, class name'iga row beramiz va row bizda asosiy gorizontal joylashuvini aniqlab beradi. Row bu joyda umumiy call'dagi ajratadi, ya'ni bizda endi gorizontal bo'yicha uzunlik 12 ta call'ga ajratildi va biz bu joyda bitta call 2 deganini yaratib olamiz. Call 2 degan element va shu joyga boy aytgan list group komponentini chaqirib qo'yamiz mana. List group adashmasam list group'ni tepada import qilib bo'ldi. Mana list group'ni tepada import qilib bo'libdi. Bizga list group komponenti shu joyda chiqadi va endi bunga avtomatik tarzda qolgan joyni olish uchun call degan klassni beraman. Tushunarlimi? Bu call call 2 dan qolgan hammasini oladi. O'ng tomonda qoladigan barcha joyni callni o'zi egallab oladi. Demak, mana bu joyga mana ko'rgan bo'lsanglar, list group degan so'z chiqdi. Va biz endi bu narsani mana bu joyda yozilganiga o'xshatishimiz kerak. Buning uchun bizga bootstrapning list group degan bo'limi yordam beradi. Mana bu joyda ko'radigan bo'lsanglar, UL list group item mana shu class nomlari orqali biz yaratib olamiz. Endi bu joyda mana shuni o'zini kopya qilaylik, keling. Va o'sha list groupga shuni o'zini tashlab ko'ramiz. Boshida bitta test tekshirish uchun. Xo'p, endi biz natijamizga o'tib ko'radigan bo'lsak, ya'ni refresh beraman. Mana bu joyda umumiy bo'limlar chiqdi. Ko'rdinglarmi? Endi biz bularni o'zimizga kerakli bo'lganlariga almashtiramiz, xolos. Demak, biz bu joyda yaratib olishimiz mumkin edi o'zimiz uchun. Hozircha shart emas. Keling, mayli o'zlarimiz yaratib ketishga harakat qilaylik. UL točka list group ichidagi elementlar endi li, uning ichida list group
item. Adashmasam shunaqa edi. Mana bu joyda endi bizda nima bo'ladi? Barchasi chasi. Bu joyda chiqqaniga qarab yozaveramiz. Barchasi ichimliklar, shirinliklar va taom. Barchasi shirinliklar. To'g'ri yozdim. İçimlikler ekan, kechirasizlar. Demak, buni klon qilamanda, buni ichimliklarga almashtiraman. İçimlik va ichimliklar, shirinliklar. Demak, buni yana bitta klon qilamizda bu joyga. Nima deymiz? Demak, taom deymiz. Taom. Demak, bu tomonga o'tadigan bo'lsak, bizda natijalar ko'rinishi kerak edi. Faqat list group bu joyda pixob ketganiga ko'rgan bo'lsanglar, endi o'shani qo'yib qo'yishimiz kerak. Kichkina xato bo'pti. Natijamiz ko'ramiz. Endi demak bizda barchasi ichimliklar, shirinliklar va taom degan bo'lim yaratildi. To'g'rimi? Biz endi boyaga aytib o'tgan rejalarimizdagi birinchi bo'limni yakunladik. Ya'ni bu joyda sizlarga aytib o'tganimdek, list group komponentasini yaratdik. To'g'rimi? Endi biz o'sha komponentani dinamik qilamiz, ya'ni unga ma'lumotlar jo'natish orqali. Xo'p, buni endi ptishga qilib qo'ysak bo'ladi. Buni yakunladik. Endi bu tomonga o'tamizda bu joyda demak ushbu komponentamizga qanday propislar kerakligi haqida gaplashamiz. Bu joyga qaraydigan bo'lsak, bizda itemslar bor, to'g'rimi? Ya'ni ma'lumotlar bor. Aynan mana shu list group komponentamizga bizga itemslar degan elementlar keladi, ya'ni array ko'rinishida. Biz shuning uchun bu joyda items deb olib qo'yamiz. this.props'dan bu joyni ochib turay, bu error berishi mumkin hozir. Demak, itemslar keladi va keyingi keladigan narsa nima bo'ladi? Keyingi keladigan narsa aynan bosgan holatda elementimizni o'zgartiradigan funksiya kerak, to'g'rimi? Buni raising and handling events degan mavzuda o'tgandim, bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin o'sha mavzuni ham. Demak, shuni o'zgartiradigan funksiya kerak. Demak, bu funksiya bizda on select item degan funksiya bo'ladi, ya'ni itemni select qilish degan funksiya bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, hozir biz mana shu ikkita funksiyani o'z orqali natijamizni yaratamiz. Bu joyda itemimiz nima bo'ladi? Keling, bu haqida gaplashaylik. Biz esingizda bo'lsa, mana bu joydagi foodstarimizni getFoods degan metodimiz bor edi. Ya'ni bu bizdagi fakeFoods degan fayl edi, ya'ni servislarning ichida fakeFoods degan fayl bor edi, ya'ni foodstarning soxta servisi. Tushunarlimi? Biz bu joyda array yaratganmiz o'zlarimiz. Aynan o'sha arraydan bizga getFoods degan funksiya o'sha arrayni bizga shunchaki klon ko'rinishida qaytaryapti xolos. Tushunarlimi? Va biz o'sha elementlarni foods komponentamizda chaqirib olyapmiz. Va biz bu joyda categories degan kategoriyalarni ham olishimiz kerak, chunki bu joyda ko'rgan bo'lsanglar, fake categories degan ham bor. Aynan mana shundagi mana get categories degan funksiyasini ishlatishimiz kerak. Tushunarlimi? Mana bu joyga get categories deb yozaman. Buni import qilishim kerak. Yo'q, mana tepada import qilgan ekanman. Mana darsga tayyorlanishdan oldin import qilgan ekanman, uzr. Demak, sizlar ham import qilasizlar, tagiga yozib turadigan bo'lsa, shu joyda chiqadi o'zi get categories deb enter ni bosib import qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Tushunarlimi? Va biz kategoriyalarni oldik. Va bu joyda biz funksiyaga yana nima jo'natishimiz kerak edi? List groupga on select degan metod jo'natishimiz kerak edi, esingizda bo'lsa. Demak, biz handle select item degan metodni oldin bu komponent ichida yaratib olishimiz kerak. Raising and handling events mavzusini ko'rsanglar, buni bemalol tushunib olasizlar. Nimaga handle deyapman, nimaga on deyapman, bu tushunib olasizlar bemalol. Select item. Demak, bu joyga selected item keladi va o'sha itemni hozircha konsolga chiqarib turamiz xolos. Tushunarlimi? Console.log selected mana selected item. Aynan mana shu o'zgaruvchini konsolga chiqarib turamiz xolos. Va biz this state'dan categories'imizni ham olamiz. Categories va bu bizaning itemimiz bo'ladi. Tushunarlimi? Va endi list groupga items degan props jo'nataman. Props jo'natish ma'nosi hammaning esida. Bu jo'natgan narsamiz shunchaki mana bu joydagi list group degan class komponentiga props ko'rinishida keladi xolos. Tushunarlimi? Va biz buni shu joyda o'qib olishimiz mumkin. Mana bu joydagi nomlar bilan bunga jo'natilgan, ya'ni kechirasizlar, bu komponentiga jo'natilgan propsda nomlari bir xil bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Endi bu joyda nima qilyapmiz? On select item deganini chaqirib olyapman. Xuddi shunaqa qilib, bu joyda on select item degan funksiya jo'natishimiz kerak. Va bu o'z navbatida raising and holding events mavzusiga binoan handle select item degan funksiyani jo'natish kerak. Tushunarlimi? Handle select item. Va endi biz list group komponentamizda aynan o'sha narsadan foydalanib ko'ramiz. Undan oldin biz bu yerga natija chiqarishimiz kerak, to'g'rimi? Uning uchun bizga keladigan
mana bu joydagi list grupga jo'natilayotgan itemsning, ya'ni kategoriyasimizning qiymatlarini bilishimiz kerak. Kategoriyasimizning qiymatini bilishimiz uchun get kategoriyasidan nima narsalar kelayotganligini bilishimiz kerak, to'g'rimi? Va mana bu joyda ID va name dan iborat obyekt bo'lgan va o'shanga o'xshagan obyektlardan 3 tasi bo'lgan error kelyapti xolos. Tushunali? Va biz buni ID va name orqali listga chiqarishimiz mumkin. Va bu joyda men oldingi darsda o'tganimizdek, kechirasiz, oldingi darsda emas, sal oldinroq darsda o'tgandik, listadan qanday foydalanish degan, list va map degan mavzumiz bor edi. Demak, o'shani ko'rib, bu joyda map funksiyasi haqida o'rganib olishingiz mumkin. Va bu joyda mana item bor. Endi o'sha itemning bittasini listga o'rab jo'natsamiz, mana listga o'rab jo'natamiz va bu list degan demak, liimizda bu yerda k bo'lishi kerak. U k ni ham tushuntirib o'tgandim. Darsani ko'radigan bo'lsanglar, doimiy ko'rib kelayotganlar bemalol tushunadi menimcha. Bu joyda ID unique bo'lgani uchun aynan o'sha ID ni list group komponentamizga jo'natamiz. Ya'ni item.id. Tushunali? Ikkita tagsiz qolib ketdi, bittasi bo'lish kerak edi. Va bu joyga itemning name bo'ladi. Tushunali? Demak, bu joyda kelayotgan ma'lumotlar nima bo'lishiga qarab, bu joyda o'sha narsalarni olyapman xolos. On click metodini yozasiz. Men ham yozaman. On click metodini yozamiz va o'sha on clickga nima jo'natamiz? On clickga on select item degan metodni chaqirib qo'ygan holatda ichiga aynan mana shu itemni o'zini jo'natamiz. Tushunarlimi? Ya'ni bu item bizadagi mana bu obyektning bittasi. Tushunarlimi? Demak, bu 3 ta obyektdan 3 ta obyektdan bittasi bo'lishi mumkin. Demak, shu narsani to'liq yozib ulgurdik. Endi natijamizni ko'rishimiz mumkin. Oldin bilan o'chirgan holatda natijamizni ko'radigan bo'lsak, bu joyga o'tib, oldin error bergandi. Mana endi natija ko'rinyapti. Demak, list group komponentamiz ishlayapti. Endi biza on select item degan metod ishlayaptimi yoki yo'qligini bilishimiz uchun konsolni ochib tekshirib ko'rishimiz mumkin. Demak, men tomga bosadigan bo'lsa, mana bu joyda mana tomning ID'si kelyapti va nomi kelyapti, to'g'rimi? Mana ichimlikka bosadigan bo'lsam, mana bu joyda ichimlikning ID'si kelyapti va biz buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Bu joyga o'taman va fe kategoriyasiga kirib, ichimlik edimi? Adashmasam, ichimlik, to'g'rimi? Mana shu joydagi ichimlikning ID'sini ustiga tashlayman. Mana kopiya qilib ustiga tashlagan bo'lsam ham bir xil natijani olyapman. Demak, aynan mana shu joydagi kategoriyalarimiz bizga list grupga chizib berildi degan ma'noni anglatadi. Demak, endi biz index js dagi list group komponentiga ma'lumotlar jo'natish bo'limini ham yakunladik va bizda keyingi bo'lim active listlarni ko'rsatish bo'limi hisoblanadi. Bunda bizga yana mana shu ikkinchi bo'limda aytgan komponentiga ma'lumotlar jo'natish kerak bo'ladi. Ya'ni bu joyda biz aynan qaysi biri yo'nishini bilishimiz uchun aynan tanlanganini bilishimiz kerak, to'g'rimi? Buning uchun biz selected kategori degan o'zgaruvchi yaratamiz setda yana foods komponentamizda selected ted category category selected category degan obyekt yaratamiz. Bu boshlang'ich holatda obyekt bo'lib turursin. Selected kategoriyani yaratamiz va selected kategoriyani bu joyda jo'natishimiz kerak. Qaranglar, bu joyda bekordan bekor list group deb komponent yaratmadim, chunki bu komponent ham universal bo'lishi kerak va o'z navbatida buni common degan papkani ichida yaratib ketdim. Buning ma'nosi, bu common degan folderning ichidagi fayllardan ixtiyoriy komponentimiz foydalanishi mumkin, ya'ni bu umumiy komponentlar hisoblanadi. O'shaning uchun bu joyda aynan men category group degan komponent yaratmadim. List group komponentimiz universal bo'lishi uchun uni nomi ham universal bo'lishi kerak. Bunga keladigan itemsda ham universal bo'lishi kerak yoki bu yerda kelayotgan funksiya ham universal bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Demak, ixtiyoriy list groupga ishlatishimiz mumkin bo'lishi uchun. Buni hali biz iloji boricha dynamic qilishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa keyingi darslarimizda. Bugungi darsimizda demak, shuni davomini qilamiz hozir. Adashmasam, setdan oldik, to'g'rimi? Destructorning ko'rinishida va bu joyga selected item degan itemni jo'natamiz endi. Select ted selected item mana selected itemga selected kategoriyani jo'natamiz, chunki bu komponent ham aytganimdek universal bo'lishi kerak. Shuning uchun bunga boradigan propisda ham umumiy ma'nodagi nom bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Bu joydagi selected kategoriya shunchaki aynan mana shu foods komponenti uchun bu selected item selected kategoriya vazifasini bajaryapti. Tushunarlimi? Demak, list group komponentimizga o'tamiz va bu joyda selected itemni olamiz. Demak, bizda selected item nima bo'lishi mumkin? Selected item nima bo'lishini oldindan bilmaymiz. O'shaning uchun buni sizga ko'rsatib o'taman. Boshida birinchi holatda obyekt bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri obyekt keladi. Biz endi handle select item degan metod orqali set state qilib selected kategoriyalarni tanlab chiqamiz birma-bir. Buning uchun
this set state set state mana selected category degan o'zgaruv uchun olamiz. Selected category, selected item. Ya'ni bizga jo'natadigan selected item, selected category degan state'ning qiymatiga joylashadi. Buni bilish uchun mana refresh berib yuboramiz. Sahna bo'lmadi hali. Demak, refresh berib oldik va bu joyda components bo'limiga o'tamiz. Components bo'limida foods degan bo'lim bor. Esingizda bo'lsa, debugging React apps degan darsimizda components va profiler degan bo'limni tushuntirgan edim. Bemalol o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Demak, bizda hozir selected category oddigina obyekt bo'lib turibdi. Endi biz ichimlik shirinlik yoki ichimlikni bosish orqali bu obyektni qiymatini almashtiramiz. Ko'rgan bo'lsangizlar, ya'ni selected category'ning qiymati mana shunga almashdi. Tushunarlimi? Demak, endi biz bu bilan, ya'ni tanlangan item bilan mana bu joydagi itemdan solishtira olamiz. Ya'ni bu yerdagi ID bilan bu yerdagi ID to'g'ri kelsa, aynan mana shu to'g'ri kelganini ko'k rangga o'tkazishimiz mumkin, to'g'rimi? Buning uchun biz list group componentiga o'tamiz, yana selected itemga tekshirishimiz kerak. Ya'ni har bir itemning ID'sini, to'g'rimi? Bu yerdagi item fake kategoriyasida kelayotgan kategoriyamizning bitta obyekti va bunda ID bor va o'z navbatida bizdagi selected itemda ham ID bor, to'g'rimi? Mana bu joyda men to'g'ridan-to'g'ri error functionning return texnologiyasidan foydalanib ketganman. Bu joyda men endi returnni qo'lda yozaman. Agar biz bitta line'dan foydalanadigan bo'lsak, bu to'g'ridan-to'g'ri return vazifasini bajarishi mumkin error functionda. Buni ham eslatib o'taman. Va biz bu joyda konstanta ko'rinishida current degan o'zgaruvchi yaratamiz. Bu nima uchun kerak? Biz jo'natayotgan item mana bu selected item bilan bir xilmi? O'sha narsani bilish uchun bu joyda shu o'zgaruvchini yarataman. Agar bir xil bo'lsa current to'g'ri bo'ladi yoki xato bo'lsa false bo'ladi, to'g'rimi? Demak, mana bu joyga selected itemni qo'yaman. Selected itemni endi ID'si bilan tekshirishimiz kerak. Tag chiziqli ID tengmi? Itemning tag chiziqli ID'siga. Demak, mana shu current to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, biz list group item komponentimizga oldingi darslarimizda esingizda bo'lsa, paginationni qilgan edik. Xuddi shunga o'xshagan narsani qilamiz bu joyda. Mana endi true bo'ladigan bo'lsa, current item true bo'ladigan bo'lsa, bu joyning o'zida active so'zi qaytadi. Tushunarlimi? Mana bunga e'tibor beringlar. Bu mana bunaqa belgi emas. Bu mana bu tutuq belgi bor-ku, ma'naviyat degan so'z ma'nosidagi tutuq belgi, shu joydagi tutuq belgi bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, current active so'zi qaytadi agar true bo'ladigan bo'lsa. Va o'z navbatida biz bu joyga aynan mana shu current true bo'ladigan bo'lsa, barmoqchani ham jo'natamiz. Mana bu barmoqchani buni span ichiga joylab jo'nataveraylik. Span tag ichiga joylab jo'natamiz va buni keyinroq stilini ham o'zgartiramiz. Tushunarlimi? Mana bu joyda mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, aynan mana bosilgani bizda yon turibdi, to'g'rimi? Endi tomga bosadigan bo'lsam, tom yonadi, shirinlik bo'lsa shirinlik, ichimlik bo'lsa ichimlik. Demak, biz bugungi qilishimiz kerak bo'lgan ishni to'liq yakunladik. Endi biz bunga to'liq o'xshatishimiz uchun buni stilni almashtirishimiz kerak. Ya'ni tomning ustiga borganda yoki umuman har bir listning ustiga borganda kursorimiz pointer bo'lishi kerak. Ya'ni mana bunaqa barmoqchaga aylanishi kerak. Mana bunaqa qo'lni bitta barmoq chiqib turibdi-ku, o'shanga aylanishi kerak. Va mana bu joyda shirinlik bilan mana bu barmoqcha oralig'ida joy bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Demak, buning uchun biz stil yozamiz endi. Bizda adashmasam index.css degan fayl bor edi va aynan o'sha faylda biz qiymatlarni o'zgartirib chiqamiz. Xo'p, bizda list group componentida list group item degan bor. Aynan o'shani olaman. Va bu joyga list group itemga ustiga hover bo'lganda deyishimiz kerak, ya'ni ustiga kursor bo'lganda kursor pointer bo'lsin. Kursor pointer bo'lsin va o'z navbatida točka list group itemning display flex bo'lsin. Flex va justify content space between bo'lishi kerak. Bu display flex va justify contentni bemalol internetda qidirib ko'rishlaringiz mumkin. Bu bizga elementlarimizni o'ng tomonga olib berish kerak edi. Bilmadim nimagadir ishlamadi. Endi buni sababini ko'rishga harakat qilamiz. Bizda adashmasam index.js degan fayl hech bir joyga hali qo'shilmagan yoki qo'shilganmi?
mana qo'shilgan ekan. Demak, index CSS bizga hozir qaysidir ma'noda qayernidir xato yozdik. Buni ko'rishimiz kerak. Endi buni ko'rishga harakat qilamiz. List group item active. Cursor pointer. Menimcha hammasi to'g'ri yozilgan. Mana bu joyga important qo'yamiz. Important. Mana important dedik. Endi bir tekshirib ko'ramiz. Mana important qilishimiz kerak. Sababi list group item default holatda bootstrap buni import qilib qo'yadi. Buni displayni blok holatda. Tushunarlimi? Biz mana endi display flex qilib oldik va bizani umumiy natijamiz quyidagi ko'rinishga keldi. Bizda yana bitta narsa bor. Bu joyga qaraydigan bo'lsangiz, mana bu joyda barchasi degan bo'lim bor. Bizda mana shu barchasi bo'limi yo'q. Demak, shuni ham qo'shishimiz kerak hozir. Endi buni qo'shish uchun bizga eslaringizda bo'lsa aytib o'tgandim, React life cycle degan metodlar bor edi. Bu life cycle'dan biz hozir component deadmode dan foydalanamiz. Component deadmode o'z navbatida birinchi render ishlaganidan keyin ishlaydigan funksiya hisoblanadi va aynan o'sha funksiya ichida bizga get kategoriyasimizga, ya'ni kategoriyasimiz ichidagi arraylarning ustiga bitta barchasi degan obyektni qo'shishimiz kerak. Mana bu joyda ko'rayotgan bo'lsangizlar, ichimlik, shirinlik va taom chiqib turdi. Endi biz bu joyda faqat barchasi degan obyektni qo'shsak kifoya. Buning uchun men bu joyda olingan get foods va get kategoriyasini pastga olib tushaman. Buni oddiy obyekt ko'rinishda, array ko'rinishda qoldiraman, kechirasizlar. Array ko'rinishda qoldiraman va konstanta ko'rinishda bu joyda foods yarataman. Bu bizani kodimiz toza, ya'ni clean bo'lishi uchun. Tushunarlimi? Foods, get foods o'shani ishlataman va get foods o'z qiymatini oldi. Bu yerda array keldi, foodslarning arraysi va categories bu ham o'z navbatida get categories degan metodni ishlatgan holatda qiymatlarni oladi. Va biz this set state qilib foodsni joylaymiz va kategoriyasimizni endi esa sal boshqacharoq joylaymiz. Bu yerda spread operatordan foydalanamiz. Undan oldin mana 3 ta nuqta qo'yamiz. Kategoriyasimizni spread operator yordamida yoyamiz bu yerga va undan oldin name ko'rinishida, ya'ni obyekt ko'rinishida ichiga name degan property yozgan holatda barchasi chasi degan obyektni qo'shaman. Bu nimani bildiryapti? Mana bu joyga qaraydigan bo'lsangizlar, fig kategoriyasimizda nima bo'lyapti? Mana bu joyda obyekt, obyekt, obyekt bor. Va bularning o'z navbatda ID'si bor, to'g'rimi? Endi bizda o'sha ID yo'q. O'shaning uchun faqat name orqali tekshiriladi. Mana bu joyga qaraymiz. List groupda mana bu joyda ID bo'yicha tekshiryapti, to'g'rimi? Bu joyda endi natijani ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bizda barchasi ichimliklar, shirinlik va taom degan umumiy ma'lumotlar chiqdi. Demak, biz bugungi darsimizni nihoyasiga yetdik. Mana shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi, qadrdonlar. Keyingi darsda sizni albatta kutib qolaman va bugungi darsimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Do'stlaringizga ham ulashsangiz albatta qarshi emasmiz. Videoyimizni yozish juda qiyin bo'ldi. Adashmasam shu joyni 5 marta oldim kamida. Salomat bo'linglar.